Malikam, Rum malikasi Mallasoch xonim. Marhamat. Sizni sal tanimay turibman, baribir xush kelibsiz. Oldindan yuborgan sovg'alaringiz uchun rahmat. Menga judayam yoqdi. Ha, men ham mehmonlarimni ajoyib va g'aroyib sovg'alar bilan kuzatishni boplayman, a? Xizmat. Chiroyli mallasoch malikamizning ishqlari sizning shahzodangizga tushibdi. Xullas, qo'llarini so'rab keldik. Shahzoda? Shahzoda? Xo'jayin. Ha, Otabek akam aytyapsizlarmi? Voy, nima ekan, nimani? Olaveringlar. Olaveringlar. Ha, bu bilan saltanatimiz qashshoqlashib qolmaydi. Malikam. Ahmoq, nima qilyapsan? Eringdan ayrilib qolasan bunaqada. Yo'q. Berib bo'pman. Hech qachon. Bermayman. Ay, ko'zini ham tush ko'raverar ekanda bu. Yuragim chiqarib. มีนังนกกูไม่แรงแต่กูทำมึงแดงแล้วจะกินนัง